The pupils are hearing what the teacher says and is reading and are reading their lessons. O'quvchilar o'qituvchi aytganini eshityapti va darsini o'qiyaptilar. Deb tarjima qilamiz. Endi o'zbek tilidan berilgan matnni ingliz tiliga tarjima qilamiz birgalikda. Dars davomida o'ynama. Buni tarjima qilmoqchi bo'lsak, birinchi navbatda o'ynama degan qism tarjima qilib olishimiz kerak. Negaki buyruqga bo'lyapti. O'ynamani don't play tarzida beramiz. Don't play. Undan keyin davomida keyin dars so'zini keltirsak, tarjima mukammal chiqadi. Don't play during the lesson. Dars davomida o'ynama deb tarjima qilamiz. Nega o'ynayapsan? Bu yerda tarjima qilishda birinchi nega degan so'zni olamiz. Why va o'ynayapsan yapti tarkibi bo'lyap qo'shimchasi bo'lganligi uchun continuous zamonda beramiz. Why are you playing? Dars vaqti o'ngga va chapga qarama. Ushbu gap yuqorida ham bordi, e'tibor bersangiz. Don't turn around the left and the right during the lesson. Deb tarjima qilamiz. Xodima qayerda? Where is the woman servant? Bu yerda oshxonada. There, in the kitchen. Bu bog'da yurma. Don't walk in the garden. Bu yerda o'yna. Play there. Bizning hovlida o'yna. Play in our yard. O'qituvchi oldida kulma. Don't laugh in front of the teacher. Bozorga bordingmi? Did you go to the marketplace? Ha, bordik. Yes, we went to the marketplace. Qachon kelding? Did you go back? Yoki did you come back deb tarjima qilamiz. Yoki boshqacha did you come deb tarjima qilishimiz ham mumkin. Hozirgina. Now bo'ladi. Derazadan qarama. Don't look out of the window. Aytganimni eshit. Hear what I say. Aytganimni eshitdingizmi? Did you hear what I say? Deb tarjima qilamiz. Ayt, muallimingni hurmat qil. Respect your teacher. Nega jimsan? Why are you silent? O'qi, read. Bozorga bordim va qalamlar sotib oldim. I went to the marketplace and bought pencils. Oshpaz qayerda? Where is the chief? Oshxonada, in the kitchen. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Tarjimalarni o'zingiz mustaqil tarjima qilishga urinib ko'ring. Ancha ko'p natijaga erishasiz. Muhimi, gapda berilgan qolip bo'yicha tarjima qilsangiz yoki tarjima qilishga qiynalaman desangiz, men aytganim bo'yicha yodlab turib o'rgansangiz ancha foydasi bor. Har holda miya shu qolipga o'rgangandan keyin keyinchalik gap tuzishga qiynalmaysiz. E'tiboringiz uchun rahmat.